Lolli. Jonivorlar, yelinlari, sifatlari boshqa ekan jonivorlar. Sog'liq ekan, bolalar ekan. Andijon bolalarini ham o'zlarini ham ko'ring. Cho'lasi ham lekin rasafar ekan. Voh, jonivor. Beka, gap cho'zmasiz, ha? Nima bu gap cho'zyapti deganda? Nima deydi? Zo'r ekan, nima? Qarangiz, bo'ldi, yana sig'maydi ekan. Sekin olsa olmayman keyin. Toshpide. Sog'ishni boshladik mana. A buni endi kuchaytiryapti unga. Qimirlar, endi qimirlayapti mana bunda. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla Shobingudovim sotiladigan shved paroda deganlarga shved paroda chiroyli sigirlarimiz bor. 3 ta shved paroda, bitta gibrid, sementalli gibrid sigirimiz bor. Shularni ahnovosini aniq qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Bu videoni ham oxirigacha kuzatib boringlar, video yoqsa like bosib, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani boshlab so'raymiz. Bugun hafta kuniga payshanba sanamiz 18 iyul 2024 yil, manzil Farg'ona viloyati Quva tumani, Quvan deyarli sentrida. Uzoq yaqindan telefonlashgan bo'lsalar, xudo xolasa bunaqa bolalari zo'ridan, o'zi ham zo'ridan, suti ko'pidan deganlarga 4 ta bir-biridan go'zal, sifatlik terilgan sigirlar bor ekan, ammo boshqachilari kelib 91lik 659-76-86 telefon qilsanglar ham, Telegram, WhatsAppdan yozsanglar ham javob beriladi. Keyinroq ko'rib turadigan bo'ladi. Suti ko'plaridan, sifati zo'ridan, yoshidan, ishonchligidan deganlar bemalol kelaverasiz, lakasi tashlab beriladi. Assalomu alaykum, shukr akalar xonadan kelamiz. Assalomu alaykum, Zohidjon, keldingizmi? Salomat aka. Assalomu alaykum, obunachilar, sizlarga hammalaringizga salom. Biz har doimgidek gapimizni boshida kimlar bizlardan chorva olsa, Alloh chorvalariga baraka bo'lsin. Mollar zo'r ekan lekin. Bo'lgan chorvalari boyligiga sababchi bo'lsin. Mazza qilib sog'ib ichsin. Bugungi mollarimiz Zohidjon umuman dahshatlar. Zo'r deyibdi-da. Haqiqiy dahshat. Boshqachalari ketdi. Buni topkinchi o'zi jindek yangi bilan bo'ldi, lekin xolasa shunga yarasha foydasi ham, barakasi ham bo'lsin. Ha, iloyim bizga barakasi bo'lsin, barakali bo'lsin. Bundaqada zo'r ekan, ko'pgina foyda emas, bizga har doim. Har doimgi degan? Asha. Foyda qilsa, asha olgan xalq mazza qilsin. Xolasa, bosh qilib sog'ib ichsin hammasini. Boshlovdi yozaman, shukrlar aka. Do'xlasa oxirigacha kuzatib borasizlar. Shved deganlar 2 ta Qirg'izistonning shvedi, o'zi parlab bo'libdi. Bo'ylari ham, sifatlari ham bir-biriga rasam bo'lsa ekan. Mo'y ham shved, o'zimizni mesniy bo'lsa kerak bu shved. Keyin undaqa gibrid hisobiga gibrid olaman deganlarga 3 boshmi? Ha, buni gumoni ham bor. Mana bola ham angusga qo'yilgan. Angusga qo'yilgan ekan. O'zi qarang-da, kallalari tortadi. Kallasi tortadi, ammo sifatlari zo'r ekan. Buni oxiriga bonus joyida turdi, bonus dur-a. Bonus joyida turdi. Boshlaydi demasam. Chilarini rasmiy oxirida olamiz. Oxirida ko'rsatamiz. Bolasi nima bo'lsa ekan? Mollar yosh. 3-chi bolasi, 2-chi bolasi, 3-chi bolasi. Onu nari chekkada, yana qonda deydi 2-chi bolasi. Yondagi birinchisi. 3-chi bola, 2-chi bola, 3-chi bola. Birinchi bola. Yoshlardan deganlar deyarli hammasi yosh. Bunaqa bolasi ancha dadilib bo'libdi shu yerda. Bolasi lekin ola beribdi. Ha, yo'q, mashina oldi ham sementalga qo'ygan ekan. Shuna deb aytgan-a? Ammo rangi. Rangasini, gapini biz biroz aytib qo'yamiz. Gibrid bo'libdi. Gibridda endi. Vayaqullar baquvat u. Ha, enasiga ham tortadi endi, otasiga ham tortadi, lekin bu chizilishlari, bu rangi tortmasa ham chizilishlari tortgan joy-joyidaligi sementalda hali ko'rinishda bor ozmas. Bolasi uchinchisi. Bora bir oylikmi? 20 kunlikmi? Ancha dadil ekan. O'zi palon tug'ilganda. Bolasi ham zo'r, enasi ham zo'r ekan. Sifatlari ham karokuyaligini ko'rib turibsizlar, Qirg'izistondan kelgan sigir. Ikkovidan ham qirg'iz yenlari turibdi. Moyda tamg'alari ham ko'rib turibsizlar, ikkalasi ham bor, lekin qulog'ida sirg'alari ham Qirg'izistondan kelganligi aniq, xudo xolasa aytayapti. Mollar qarang. Mol yana chiroyli ekan deydi. Molda umuman mollarimiz u bor yo'q. Mol chiroyli ekan. Mollarimiz bor. Sifati zo'r ekan. Buni qarang, turidi. Bo'ylari. Bo'ylari ikkalasi deyarli parakani mana jichin o'chiroq ekan. Bu ozgina uchun nariga qaragan. 35 ga piluz bo'lsa, u 135. Nariga 130 ga piluz. Shu atrofda. Atrofida. Atrofida. Mashina o'zmas atrofida bor. Xo'sh, 3-chi bo'lasa, tishichi buni. Shukrlarga. Tishi 8-chilarni endi chiqargan. To'ldirmagan. Yo'q, mo'l kallani qarang. Ha, sifatli ekan jonivor. Kallani turishi. Ko'rgan ekan. Bunaqa chiroyli qora shvedlardan sifati zo'r, bolasi ham novvoz, sutini nechta beryapti bu? Shukrlarga. Mo'l qarang, Zohidjon egasi 17 litr soqqan ekan. Aha. Men kelib turib hozir bolasiga qo'yib berib turib 10 tadan oshiq sog'yapman. Bolasiga ham bitta yelanini qo'yib umuman tegganim yo'q. Faqat 3 tasi qolyapti. Faqat 3 tasini sog'yapman, bittasini bolasiga qo'yib beryapman.
10 tane oshiq soyapman 10 taga. 10 taga beriladi doimgidek. 10 taga. 15 ta bo'lsa ham 10 ta, oshiq bo'lsa ham 10 ta. 10 ta. Dolasa 10 taga. Kechpayt soat 4larda sog'ilgan mol. 4larda sog'ilgan. Hozir mana 8 atrofida. Hozirda 4larda sog'ilgan. Hozir soat 8 bo'ldi. 8 bo'ldi-da. Sog'inadan 1-2 soat o'tdi. Shunaqa soqqanda ko'rasiz. Mol lekin yelindorligi yelindor. 10 tadan. Yelindor ham sifatini ham oling. Sifatli joyida ham yo'q kelgan ekan. Bu hali kinolarda bo'ladi. Ha, mol rangi ham toza ekan jonivorda. Yeti yaxshi ekan, ko'ribkanlik. Pulini ich pulini ich kunlarga yaqinroq qilib ayting. Sohibjon, bugun kunlarini bitta yengil-yengil aytib o'tamiz. Bundayda videomiz qisqaroq bo'lsin. Aha. Deganim kamini o'z kelishib olaverasiz. Kamini kelishib olaverasiz. Hali tortishganmiz, ham vaqt cho'zilib ketib qolyapti. To'g'ri, to'g'ri. Cho'zilib ketdi, hali ko'rgan kimidir vaqti bo'lyapti ko'rgani, kimidir annaqasi yetyapti, kimidir yetmayapti. Vaqtini qizg'anib oxirigacha yetib bormayapti. Zohidjon, pulini ichib qo'y. 22 million. Kam bor. Kami bor, hammasini kam. 22 million so'm kam bor, bolasini bo'lsa 10 litrdan oshiq suti bor. Kamini o'z kelishib olasizmi? Kamini kelishib olamiz. Undan ko'ningiz to'qilaveradi. Dastavkasi vodiy bo'ylab ichida. Obunachilaringiz bizni klientlarni xafa qilmaydi. Xudo xolasa qilinmaydi. Dastavkasi har bittasida vodiy bo'ylab ichida. Agar uchovini bir joyga olsa Qashqadaryogacha. Shu uchala shvetdimi? 3 ta mol olinsa bo'ldi, muhimi shu. Qashqadaryogacha. 2 taga Toshkentga qabellaveram. 2 taga Toshkentga. Qabellaveradi. 2 taga Toshkentga dur. Dastavkasi ichida aytilyapti, narxi ichida. 3 taga Qashqadaryogacha dur. Donaga vodiy bo'ylab 22 million so'm kam bor. Mol sifati zo'r. Lekin bo'yi ham yaxshi, e'tiborchi ham. Yurishtirishda ko'rganimizdan yana aniq ko'rib olasizlar, mol lekin sifatli. Yurishlarini ko'rganda mol sifatli ham. Jonivorning ko'rkamligi o'ta ham zo'r. Shu nomlarga telefon qila olasizlar. 91659768. Navbat endi ikkinchisiga. Buni bolasi Qirg'izistondan. Qirg'izistondan bolasi bilan kelgan-ku. Ha, bolasi bilan Qirg'izistondan kelgan. Enasida ham turibdi, bolasida ham turibdi. Ko'rindi, ko'rindi. Ko'rdingizmi? Aha. Qirg'izdan. Qirg'izistondan kelgan, bu ham shved chiroqliq. Oq tumshuq, oq quloq, rangi toza shved deganga berdi. Mom rangi toza ekan jonivor. Buni bolasi xunajin ekan-a? Bolasi xunajin buni. Bolasi xunajin. Buni eng zo'ri mana mollarimizning eng zo'ri yuvoshligi. Dollasa yuvoshligi yuvosh-a? Yuvoshligi o'ta yuvosh. Mo'g'ari turishdi. Mol lekin zo'r. U hamma o'zi tamg'asi bor, sifati zo'r. Buni ikkinchi bolasi, ikkinchi bolasi. Tishi 6 ta, 8-inchilarini endi yorgan-a? Yondek bolasi ikkinchisi, bolasi buniki ham bir oy yaqinda, bir oy atrofida. Bolasi unga qaraganda kattaroq. Yoshi kattaroq, bir ikki kunlikmi, endi ozmoz kattaroq. Buni bolasi xunajin. Buni go'zallarimiz hali ichi o'tib kasal bo'ladigan yoshda. Hammasi oma haqiqatda dadilib qopti hammasini bolalar. 15 kundan keyin go'zallik oshqozonda ishlaydi-da. Ishlashni boshlaydi. Bularki ishlagan. Xudo xolasa, mabodo ko'payib qo'ysa ham. Ustida aylanmaydi-da, oshqozonda aylanadi. Ko'payib qo'ysa ham, hali darrov o'zi kelib oladi. Kelib oladi. O'zi kelib oladi. O'zi hazm qilib oladi. Ishda. Suti necha buni? Bu nechta buni? Buni ham 10 taga beraman. 10 taga beraveradi. Zrachkasi ozdi. Mollar o'ta mazza. Yelani buniki ham chiroyli, rangi chiroyli. Buni ozmas, bundan bo'yi pastroq, 130 bilan 135 atrof chiqadi buni bo'yi. Rangi toza lekin. Pulichi pul. Buni ham yaqinroq qilib ayting. Bu puli 19 million, Zohidjon. 19 million. Bozorda aytardim, shuni 19 million. 19 million so'm kam bor. Xarobkani qarang, siz orqalarini oling. Mol chiroyli ekan-a? Ko'rkam ekan. Xudo xolasa sifatlik. Nariga kelasi sasapar ekan to'g'risi. Buni bolasi xunajin bo'lsa, nariga nima bo'lsa. Lekin bo'ylari, sifatlari bir-biridan qolishmaydigan ko'rkam. Aloqa chiqqan. Assalomu alaykum. Assalom. Yaxshimisiz? Kelishmadingiz. Yaxshimisiz? Sizlar yaxshimi? Keldingizmi? Ish qilyapsizmi? Ish qilyapsizmi? Mo bo'zi shetda hozir. Ha. Ko'ryapsizmi mana shu? Mana shu bo'zi shetda hozir. Shetda. Tab axtaramizmi? Yuribdi. Yashirsiz. Buni 19 kam bor dedik. Ha, 19 kam bor. Oxirida hammasini bitta o'tib beramiz. Kamini kelishlar. Videomiz qisqa bo'lsin, chiroyli. Bo'lar, bo'laveradi. Kamini kelishlar. Mollarni ko'p maqtamaylik, mollar o'zini maqtasin. O'zi ko'rsatsin o'zini o'zi. To'g'ri gap. Xudo xolasa, yurishtirishda yana ko'rib olamiz. Aniqroq yana ma'lumot beramiz. Zohidjon, kunlar isib oldi-yu. Ha. Isiganga, shunda tez-tez gapiraylik, tez-tez sovut turib, yana bo'shatib. Tezroq borib olib berish kerak ekanlarga, xudo xolasa. Peshkas. Aytilgan mol qayga desalaring, uylaringizga aniq boradi. Faqat tanlagan mollaringizda mo'min butsa shu boradi, shu desalaring shu boradi. Tanlashlaringda anaqa bo'lmasa bo'ldi. Navbatdan uchinchi sigirga. Endi polvondan polvon tushadi-da mana. Bolasi zo'r ekan, enasi ham zo'r ekan. Polvondan polvon tushadi. Bolasi novvasmi, unajimi? Unajimi. Unajimi ekan. Zohidjon, bulardan zot olish kerak. Ha.
Bolasini ham ko'rib turibsizlar. O'ta ham hali yo'g'on bo'lgan. Hali qanday bo'ladi-yu, hali eskilar gap bor bilsin. Zohirjon, mana shu xudo xolasa xunajni tutsa, senga qizim beraman deydi-yu. Qol qolasan, ashnaqam. Ha, to'g'ri. Qizi kelingan bo'ladi, to'g'ri. O'zimizni shved, shved mesni shved. Mesni qo'ng'irroq shvedlardan. Narsani aytib qo'yaylik. Zohirjon o'ta qaymoq bor. Hammasimi? Mo'niki ham qolishmasa kerak. Mo'y ham kuchli hisoblanadi. Bu ham kuchli bo'ladi bu ham. Sizga mashina addini ko'rsataman. İşte kuchli bo'ladi bu ham. Buni 3-chi bolasiz dedingiz? 3-chi bolasiz Zohirjon. Chi 8 kurak. Chi 8 ta, suti 10 ta. Buniki ham 10 ta. Sizniki 810 ta bo'ladi. 10 ta bo'ladi. Oshcha bo'lmaydi. Sababi bizda ovori ko'proq sog'. Eng qizig'i bitta ikkita farq qilishi mumkin, ikkalasi yoki uchalasi, balki ko'proq farq qilishi mumkin. Yaqin peshana. Haligi bonus bo'lsin, bonus bo'lsin. Pulni chi pul? Pulini Zohirjon 18.5 yo bor beradi. 18.5. Ana ularda Zohirjon bunaqa narsa bor. Ana ularda hammasini butun gapirdiz. Bular ham endi 18 deb qo'ying. Zohirjon bu narxlar bozorda ham aytmaydi. O'pti kamini kelishlar. Kamini kelishtirib beradi. Mana Shomirod bilan hali siz kelganingizcha maqsad turib yengil-yengil aytamiz deb haqiqiy yengil aytyapti. Zohirjonga men ham gapirib ketsam. Bu mollar bozorda yo'q. Xohlasa arzon-a, arzon bo'lsin. Molxona pashchalarda o'zi yuribdi. Molxona yo'q, kimni chaqirish bilmayapti. Mollar chiroyli. Mollar yaxshi mollar ekan. Bular yo'q bozor. Bo'ylari yaxshi, sifatlari zo'r. Menga nechta aytdingiz? O, birinchi 22 mingdan. Egasi Shomirod nechta? 26 degan, 25 mi, 26 degan. Mana endi dehqon bo'lsa shunaqa aytadi. Dehqon bo'lsa aytadi. Endi aytilishi aytilaveradi. Mana shunaqa. Dehqonga moli 50 millionga ham arzonda. Ha, to'g'ri. Bu uchun aymoqli yuvoshda u mol. Hali otavolsa qaraydi-da. Aka, ular yo'q bozorda. Ishda, xudolasi kamini kamini kelishtirib beradi. Uchlasiga deganlar ko'proq o't beriladi. Shu og'ir vaznda. Ha, navbat endi. Angus Zohirjon bitta narsani bilib oling. Buni qarang, gapni eshiting. Shuni hozir Rossiyadan kelayotgan angushlarga qo'shib qo'ysangiz, odam 15 millionga oladi. Ha. Men nechta narx aytaman ki o'g'lim. Bu fermadan chiqqan shekilli. Yo, bu haqiqiy mo shoxni ko'ryapsizmi? Shoxni. Shoxni uchini qarang. Mo bolasi, inasi ham chiroyli ekan, ha? Korpusdi ham yer. Bonus bo'ldi ekan, ha? Oke, tol. Ana. Ana. Bag'ri tayyor ekan. Ko'zingiz yomon ekan, zotdagi. Bag'ri ham tayyor. Ko'zi yomon ekan. Qo'yadi-yu, qo'yadi-yu. Yomonligingiz bor, zotda. Mana hamma sakratib yubordingiz. 6-lar chiqayotgan. Yo'q, qarang. Qarang. Uzoq ekan buni. Qarang. Men yomonlar meni. Yoki qochmagan. Endi tayyor. Ha. Endi aql bo'ldi. Oman gumon. Qonidagi misol uchun bunday narsa bor-da, uni aytib qo'yish kerak, bu molni maqtash uchun aytilmayapti bu gap. Uruqqa qo'yilgan mol irg'avoradi. Irg'avoradi. Uruqqa qo'yilgan mol irg'avoradi. Nima yoki ko'pchilik tushunadi uni. Lekin bolasi novosi bo'lsa ham irg'ishi mumkin degan gap bo'ladi. Endi qochmagan bo'lsa u aniq, uchinchisi. U ham. Shunga ham xo'p, bo'xat. Ana shunaqa. Yo'q, men demoqchi bo'lganim bu narsani uchalasi bo'lishi ham mumkin. Bo'lishi mumkin, bo'lishi mumkin. Zohirjon, men Anjonlik, mana bitta Bezod ukamizdan bitta Anjonlik menga telefon qildiki, hali shved qo'yibdi. Ash shvedni 23 qilsam 23.5 bering deyapti, shukrlar aka. Men hali Anjon. Kechaginimi? Kelin, yo'q, bir. Anjon. Kelintizman. Hali bir oylik gumonni berdingiz, ash bugun erta tug'adi deyapti. Qarang, ha. Bolasi 15 millionlik bo'ldi. Nech pulga berdimsam 14.5 ga deyapti. Bolasi 15 millionlik bo'ldi. Mana qarang. Endi kimga foyda bo'ladi? Bu tekshirilmagan, lekin. Yo'q. Tekshirilmagan. Buni bir oydan keyin tekshiriladi. Tekshirilmagan. Yog'i peshana. Yo'q, qochmagan bo'lsa, tekshirib qo'yasizlar. Asl talabida bo'lishi ham mumkin bugun. Bolasi birinchisi. Qochgan, qochmaganda bas, Zohirjon 10 litrdan 2-chini qaymoq. Novosi bo'lsa, novosiga borsa bilinadi lekin bu, ha? 10 litrdan 2-chini qaymoq. Mashi bo'k mana. 10 litr beryapti. Ha. 10 litr sut beryapti. 10 litr beryapti, ko'rasiz. 10 litr suti bor. Qaymog'i ko'p bo'ladi, o'z ko'rdingizlar, kallalari ham ko'rinishlari mu sifatli, o'ta ham boshqacha chiqqan. Eng qizig'i bu birinchi bolasi yoki ikkinchi bolasi yonidagi? Kurak to'r kurak 6-inchilari. Ikkinchisi bo'lishi mumkin. Kurak 6 kurak yorganga o'xshadi ko'zimga. Bolasini ham bo'yi 1.5 dan oshiq, 1.10 dan atrof chiqsa kerak. 1.5 dan 1.10 dan atrof chiqsa. Bolasi ancha dadilib qolgan. Ko'rkam. Enasining bo'yi ham shu 1.25 dan plus bo'lsa kerak. Pulini, pulini ichib bo'l. Pulini Zohirjon 19 millionga olib beramiz. Kamini kelishlar. Kamini kelishtirlar. Mo'na qarang, Zohirjon mo'ni o'zini olaman, sen 14-15 ga oladi odam. Ha. Ha, gapni eshiting. Mo'ni 10 millionga bermaydi-ku. Ha, to'g'ri. Nech pul bo'lyapti? Ha.
Я не знаю, что это. Qaymog'i ko'pidan deganlarga semental rangidagi chiroyliroq gibrid endi sigir kelishtirib beriladi. Uchalasi ham, to'rlasi ham mollar parod ekanda. Paroda. To'rlasi ham paroda mollar. Paroda ekan. Paroda. Endi yuz tushlan ko'ramiz. Toza narsa. Mana shunaqa ekanda. Mollar to'rlasi ham bir-biridan qolishmaydi. Arzon aytilyapti. Bugun kecha maslahat qilishgan bizda aka, bular yaxshi pulga olingan. Hozir to'rovini hisoblagan maqsad ozgina pul olar. Xudo xolasa, barakasini bersin. Я не могу сказать, что я не могу сказать. Тохоласын, учоласын, бір юрштүршілен көрамыз, көрінішілен көріп пәміз. Алоқыда қылып көріп олар. Тохоласын, учоласын, юрштүршілері, о, елін долы келекін, зор әкен олар, елін долы. Жаны оларды, елінләрі, сұфатлары, бош кекенен жаны оларды. Сол әкен, болар елін. Учоласын, yurishlari, ko'rinishlari, sifatlari zo'r. Telefon qo'ng'iroqlari zo'r qilib beriladi, kelishlari. Uchalasini olaman deganga rasa qar ekan. Uchovi bir-birini yemdan tashlaydi. Shunaqami almashtirib qo'yishadi bolalari? Ha, bular yelim bo'lsa bo'ldi. Bularga farqi yo'q-a. Bular mollar qarang. Bularga to'g'risi. Mollar qarang. Jonivorlarni lekin ko'rinishlari, dadillarga sifatlari zo'r ekan. Uchalasi ham bir-biridan qolishmaydi. Я не знаю, что это. Ko'rinishlari zo'r, yelindorligi lekin undan ham zo'r ekan. Ana ikkinchisi, xo'sh, bu uchinchi sigir edi. Uchinchi sigir deb yurishlarni ko'ryapsizlar. Dadil bu ham. Zo'r. Bu ikkinchi sigir edi. Ikkinchida turgan sigirni oxirida mana yurishini ko'ryapmiz. Xullas, yurishlari, ko'rinishlari, sifatlari zo'r. Telefon qilasizlar, arzon qilib beringlar, kelishlari. Sog'lishlarni ham ko'ramiz, oxirigacha ko'rasizlar, arzon qilib beriladi. Endi gibridni yurishtirib ko'rib qo'yamiz, xudolasa gumoni bor edi, ko'chatdi, jonivor chiroyli, lekin sifati zo'r. Qo'ylar shu 25 ta turib chiqadigan, bolasini ham dadilini ko'rib qo'yaylik. Dadiligi dadil-a, jonivor. Ancha dadil bo'lib bo'ylari o'sib. Telefon qilasizlar, dadilligi zo'r, sifatlari, ko'rinishlari ko'rsatmasin yaxshi. Yurishtirishlari joyida. Telefon qilasizlar, arzon qilib Yüzlerce beş kez, yedi belirler. 19 kem var dedi. 19 milyon son kem var. Kemini gelişledi. Geliştir belirler canı var. Canı var. Anca da alıp bak. Olası var abi, olası var. 7-8 ay var. Şuna kadar 7-8. Şuna kadar anca da alıp bak. Olası ne boyu yiyen, özü yiyen. Şakı yok lakin. Hazırca görün gel yok. Nohlesi tol edi gön. Yurishlari. Bekor qilat tozoqdagi. Hozir mana aka yupurishmas. Zoqdagi qarangda mana shu yerda gapirib ketaylikda. Obunachilar hammasi ko'rsin-da shuni. Yupurmaylik, yangi yilga bor 15 million bo'lsin. Yangi yilga bor 15 bo'lsin. 15 bo'ladi xudo xohlasa. Xohlasa. Hozir o'zi yaxshi pul. Ashta. Yupurmaylik mana. Haqiqatni gapirib hisob kitob qilsak-ham 15 million bo'lsin aka. Ilon 20 bo'lsin. 15 million bo'lishi stopra, stopudoba. Xudo xolasa. Ha, ana uni bekor qiladi. Xudo xolasa. Bolasi ham dadil bo'lib qolgancha
telefon qilaroshlar, quyosh ko'chada olaman deganlarga suti ham ko'p ekan jonivor. Yusushlarni ko'rib oling, sog'lishlarini ko'ramiz, sog' beramiz. Nihoyat sen sigillarni sog'lishlarini, naqollarini, idrishlarini ko'ramiz. To'ralarini ham, sutlarini hammasini sog' beramiz. 91lik 659-76-86 ga telefon qilaroshlar, arzon qilib uylaringizga beshikka yetkazib beriladi. Tanlab olasizlar. Tog'aga tishlari. Tishlarni ko'rsatamiz. Ha, keling. Esan chiqib qolmasin. Esan chiqib qolmasin. Mana u birinchi aka. Birinchiniki. Mana uni tish, ha. Birinchiniki. Mendan ketyapmiz-da. 8-kunchilar endi chiqyapti. 8 kun ekan-da. Endi chiqaryapti. Aha. Mana u ikkinchi bolam. Ha. Mana u ikkinchi deginiki. Bu ham shunaqa ekan. Ha. Ha. 8 kun. To'g'ri-li aka, 8 ta. Mana 6 kun haqiqiy mana. Endi 8 sen deyapti. Bu ham shunaqa ekan, ha. Mana u 3-chiniki bu, 3-chiniki. 3-chi bolasi dedi. 2-chi bolasi. 0430. Endi mana 8 kun bo'lmadi lekin. Mana shu ham 3-chi bolasi. Ha. Sababi bu o'zimizning mesnikda bir joyda turib yegan. Ha. Bu qirg'iznikida bu 6 kun. Bo'ladi ekan. 2 3 4 5 6 kun. 6 kun bo'lyapti ekan. Yo'q, 6 kun endi bo'lyapti ekan. Bu o nuqa aka. Yetdi ekan. Ha, yetyapti ekan 6-chilari. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kuray. 6 kuray. Dola tishlar. Bo'ldi, idirishni ko'rsatib oldim, mana qo'yib qo'yasizlar. Sog'ishni boshladik mana. Napollarni ko'rib qo'ysizga. Nari tomon oldi, bu tomoni orqasidan olyapti. X sog'li. X qilib sog'liyapti. Endi mana bu endi bu endi shu bu yog'i ham tishlarni sog'liyapti. Mana qolasi oldi mana. To'ladi. Mana orqa ikkita. Bir xil ekan napollari. Uzoqdan ko'rinishi, sog'lishlari, napollari sifati jonivor yaxshi ekan. Men uzoqdagi men olindi. Men nimaga bunday qilib ta'kirib sog'alaman, yordam deb qo'yaman, bilasiz. Hali yosh katta onaxonlar bor, ayog'ini taklab o'tirarmaydi-da. Ha. Ayog'ini uzatib sog'avorasiz uzoqdagi. Sog'moqchi bo'lganlar. Ha, ayog'ini taklab ana qiynalmaydi. Stolchiga o'tirib, stolchiga qo'yib olib, yana ham cho'zib olib. Sog'sinda endi. Endi 20 millionga sigir olib tepib kalta yeb tursa, faqir bukilib, asar buziladi-da. Yuvosh bo'lsin. Yuvosh bo'lsin. 1 kilometr ustida avval bo'lsin, mayli. Yuvosh bo'lsin aka. Nihoyat arzon qilib beriladi. Mollarda qatrushlariga, ko'rinishlariga ham, sifatlariga ham hamma joyda ekan. Endi sigirlar uchalasiga, to'rlasiga ham sutlarini hammasini sog'ib beramiz. O'rtada uzib turib, sog' bo'lay deganimizda yana ko'rsatib o'tamiz. Uzib turamiz hozir, ozgina. Nolasa birinchi sigirimizni ikkinchi paqirga ham sog'amiz ekan. Birinchi paqirini to'ldirdi. Ikkinchi paqirga ham qanchadir sog'amiz, sog'lishlarini yana ko'ramiz. Ayog'ini ochib berganda qarang buni. Вообще yuvosh, mazza so'ng. Sut mana shu yerda turgan shunday turadi. Turadi, ha. Ikkinchi paqirda shunday savob bir chekka qo'yib qo'yib. Turmasdan olib olgan ekan. Jonivorda suti ham yaxshi ekan jonivor. Aloqaga chiqib qo'yasizlar. Hozir uzib turamiz yana. Mana ikkinchi paqirga ham chizig'idan sovib qo'ydi. Yaxshi beradi ekan. Men yana paqir beramikan deb o'ylayapman. Suti ko'p, mana telefonni egasi 17 litr suti bor degan. Men bolasidan tashqari o'zi 11 litr sog'yapman. Bittasini bolasiga qo'yib. Bittasini qo'yib berildi-ba? Aslida ham sizga 10 litr kerak. Sizga 7 litr, 8 litr suti bormoqdi. 20 minglik, 25 ming aytaman. Mol deb suti ko'p ekan. 26 degan. Oma, men qo'yib joy aytibdi mashina. Mashina rastaga kelik. Nargisini qo'yib yormayman buni. Turursin. Turursin. Oxirida. Ha. Oling. Bizga qo'yib qo'ydilar-da, xalat bermay tursin. O'zi ham yopishtirib qo'yibmiz-da, sigirlarda. Shu holatda ham. Bu birinchi tokimizmi? Boshqacha qo'yib tushatdi, shuniki zangida ham aytib. Bu oxir sog'ilgan, eng qo'yiroq joyi. Suti rangi. Bari. Bari. Smetana. Ha, zo'r ekan. Haqiqiy smetana. Xohlasam mana. Meni to'kamiz. Ozmasin. Ha. Qancha? Bo'ldi yasam. Bo'ldi. Mana ko'rib turibsizlar, hozir sog'ilgan suti. Suti ham ko'p ekan, qo'yuligi ham zo'r ekan. Mana 12 ta. Mana boring 2 ta. Hozir mana bir mahalgisi. O'tgani bir mahaldan o'tgani. Lekin yo moni hisoblamaylik-da. Bir mahalga deb, bir mahalga deb moni hisoblamaylik. U bo'zayda haqqi. Bo'zayda haqqi. Lekin molda sut ko'p ekan. Siz ham aka 15 ta indamay beradi. Beraveradi ekan-a? Yelin qancha edi, nima qoldi? Zo'r, yelin lekin zo'r edi. Nolasa mana sog'ol bo'ldik, sog'lishlarni ko'rdik, napo hozirdan zochkasi chanib turibdi. Ikkinchi sigirda idishda boshlandi. Buni ham xohlasa shuna qilib, ko'pgina qilib sog'lishlarni ko'rsatib o'tamiz. 91lik 659-76-86 yana qo'ch qolasizlar. Ha, qilgan paqir.
Peki böyle bucatlı yapalım. İkincisi girgen abad sağıştı. Aldılar sağıla yaptı. İkili stegini aldılarını götürdüler. Bak onları yaşkını. Motor zor zor. Bunun için orkalar zor. Orkadakiler sağıla. Piyadalar. Ha piyadalar. Şahlar piyadalar. Piyadalar. Bunun için stegini aldı. Ha zıraçka sağıştı. Soyasi mi yo'qmi? Shu ekan. Nariga bir bo'lsa talab bo'layotgan bo'lishi ham mumkin ekan. Yeti balandda. Mana ikkinchisiga de ham sog' bo'ldik, xolasa buni bir paqaga ham qila sog'layapti. Janob Zashkas hali ham og'zida turibdi. Mollar yuvoshligini qarang. Ha, Zashkalar og'zida. Qirg'izda ta'limini olgan mollar mashina bo'ladi. Bular juda beg'amroq bo'ladi. Qirg'izda ta'limini olgan mollar mashina bo'ladi. Bular yaylovda yurib, ancha-muncha yozilib. Pashalar qarang, pashalar yurib deganda, nima qilib kelmayapti. Jonivor. Lekin oyoq qo'li ham sifati ham joyida ekan. Bo'ldi endi toshib ketdi. Hozir to'kilar ham. Aloqa chiqyapsizlar mana ikkinchi sigirimiz ham sog' bo'ldik. Napollari buniki ham ko'rinishlarini ko'rsatib bo'ldik. Bu qaray. Bu qaray. Bax, bax. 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 Aloqa chiqyapsizlar mana ikkinchi sigirga qarayapti. Ha, qancha berdim ekan deb? Yoki qaqa bidyapti. Mana desman, ne deyapti? Stop ketyapti sizni, jonavar. Aloqa chiqyapsizlar, navbat endi 3-chi sigirga. 3-chi sigirda ham sog'lishlarini ko'rsatib o'tamiz. Shu nomlarga telefon qilasizlar, zang qilib beriladi. 91'lik 659-76-86 telegram WhatsApp'lar bor. Üçüncü sigirga navbat. Üçüncü sigir diyen idirişte sog'ishni boshladik. Uni ham ko'rsatib beramiz xolos. Sog'ishni boshladik mana. Qo'llari shimalab uchinchisini boshladik. Yuvosh moldi. Men haqiqiy yuvosh molga zamanda. Ha. Haligi nimaga? Biz sotib olaveramiz. Biz sotamiz biz. Uyga bor, bir o'rniga borgandan keyin mana bunaqa turadi-da. Xohlasa? Yuvosh bo'lsa telefon qilmaydi zohdaga. Xohlasa, yoqsin. Yuvosh bo'lsa, siz yaxshi bo'lsa. Shu o'ylagandek niyat qilganda hamma niyatiga qarab xudolasiz niyatiga. Yuvosh bo'lsa aynimaydi-da. Zohdaga. Voy, donovar. Beka, gap so'zmasiz, ha? Nima bu gap so'zyapti endi? Nima deyapsiz? Zavor zo'ragan, ha? Mol qimillayapti zohdaga. Ha, qimillayapti. Lekin pasga tushirolmayapsiz molni. Mol pasga tushmayapti. Morqalar. To'rlasi ham zo'r ekan-a, napori. Sutdi ham qaraganda sut. Mol zo'r ekan, sut. Napor o'ta ham zo'r ekan. A, mana qimillayapti ekan. Mazza. Mol zo'r ekan. Kim olsa mazza qilib solsa, mo'lg'a. Endi napor o'ta ham kuchligidan deganlarga shu sigirni tanlasa adashmaydi ekan. Mana bu sistem olib ko'ringiz. Nutayam kuchli ekan hatto. Boshlaganimizga 1 minutdan endi o'tdi. Gaplarni ichida u gaplar ham gapirildi. Xolasa mana solishlari, napollari zo'r ekan. Telefon qilasizlar, arzon qilib beriladi, kelishiladi. Shu nomlarga telefon qilsang. 3-chi sigirni ham xolasa mana bo'ldik desak bo'laveradi. Zohdaga 20 ta sut berib, dam yelindan. Ha. 8 ta yumshoq yelin yaxshi-da. Ha, to'g'ri. Yaqinlashdim, o'qarab turing. Bu qaraysiz, bo'ldi, yana sig'maydi ekan. Sekin olsa olmayman aka. Toshib ketdi. Bo'lgan qarang, yaqinlashdi, qarang. Ko'tarilishini qarang. Napor kuchli ekan o'zi. Bu qarang, napor tushuni qarang. Bo'ldi endi yana sig'maydi rostdan. Toshishni boshladi uji. Toshib ketdi. Bular. Sizni zo'rlagani. Boshqa narsa bering, bu qarang do'sti. Bu qarang. Nasi ham qo'yib joy tushyapti. Bu qarang. Qaymoq, ha? Napoldi. Mashetda bora bir 6%li qaymoq bo'lsa kerak. Ichimiz to'yadigan qaymoq bor. Qaymoq bor. 6%. Zo'r uchun zo'r sigirlardagi 5%, 4.5% bo'lsa osh yetdi. Sig'masdi. Qo'ying, qo'ying. Qo'y, qo'yib qo'ygan qaymoq bor. Unda ham qoldi. Unda ham qoldi. Nima qoldi? Qo'zi qorin tepasi qoldi. Telefon qilasizlar mana 3-chi sigirni ham sog'lishlarini ko'rdik. Aka, men nazdimda aka 20 ta sut berib, tushgandan aka, 8 ta sotqani mazzada. Men sog'uvchimanda, meni fikrim bu. Kommentariyga yozib ko'rsang, kim qanaqa bilmayman. Bo'ladi. Dollasa, navbat endi 4 ga. Uchala sigirnikini endi alohida-alohida qilmasdan, ozmas bir-biriga qo'shilib ketdi endi.
Babir açtı çöresin peki. Mallar karın, hakem karın. Çarçar yok da mallarda. Biliyorsun çarçar yok da. Çarçar yok hakikaten. Çarçar yok. Dadıl, hangi dadıl? Çarçar yok bunlar. Tümlengen yok, çarçar yok. Yeterler yürüp giden yok. Dolayısıyla sözümüzde o Kırıstan'dakilere benimce hangi aldırak yiyen ha? Şükürler de kime gene bunları? Yok. Hangi alın iki yiyen bunlar? Ben o özüde tutmam, Kırgız'da yok askeri. Neregisi? Neregisi? Ve bu kegen eken bile. Bu bala sen gidiyor ki ne? Sıkası tut bize. Bu bolası bilir gene. Bolası bilir gene. Bolası sırası dur. Nereye işte tutkan bu? Nazırlığa gene hap gitti onu. Nazırlığa gene hap gitti. Hoş, bana nabadın törgü. Törde ileri. Gazım kes hap gitti geçe. Uyanma mı? Ozu yok adı. Ozu yok adı. Yeçim hap gitti. Şu melik iken de be. Ha. Bu uyan çıralı bakken canavar. Tırşı başa dedirtti. Ya gel kıyman deyip tuttum canavar. Savaşta başladı bana. Ama bunu küçüğe de yakın gel. Bak kamalı, yine kamalı ya, tamam ama. Vazı da kendim, bollar yani kişili bir kem. Sağol işi yani zor. Oldular da sağol yaptı. Oldular da sağol yaptı. Makale yapsan da yaptı. Muhakkalar da peki. Aşkına törülersin. Törülersin zor hakem. Törülersin, napolları zor. Uzadan görünüşen zor. Sağol işen zor. Telefon kurulasıyla doğlası. Görünüşe, sıfatlara görünüşe, hemen o joyda. Azdan kolay belirli, az yine özü duramız bunda. Bana üçüncü sigir diyen soğuk, törüncü sigir eken, bu soğuk bulduk. Doktaki yakala kelimesi. Napollara bunu ikiyem zor eken, soğuluşlar yiyem zor. Doğlası. Bu? Napolu zor eken akıttı, canı bu ağrı. Zor, her şey mazda, oğlum kaynağını görersin, alıcım. Canı bu neyini sığmaz sen diye ağrı. Tamam. Şimdi azmaz soğuldu, toş bitmezsin. Bolu taşma hastalığı yapacak. Bola tohta tohta. Bu gövdeni kareni o biri yapıyor. Üstte yeni bu nerede hem? İki tane kaymağı var. Kaymağı yapıyorken. Bolu ne şamurat? Bolu da şamurat. Şamurat. Gördünüz mü? Şu şartını da. Peki o vardık. Köpeği o. Köpeği o. Alakayı çıkarsın da kolaysa ne kolları zor. Sıfatı zor. O konu kanın kolu ile kanın. Alakayı çıkarsın da kolaysa. Kolu Doğru desem ana, sağlışlarını gördük, törler sigir diyen, sağlışları, napolları, sıfatları zor eken, arzan kılıp belleri telli uğraştılar. Çünkü o şengen sigir olamayan da geldiler ki, videonu patrisa kıpı söylenen ki, ülke kanda şunlar yordan buladı, ki yeni oh görüp duruyken buladı. Kelişleri belledi, törler sigir üstüne götürdü. İkinci mi aldı sütü, üçüncü mi aldı sütü? Bu törüncü mü, törüncü. Birinci köp verdi, lakin kekin üçüncü hem köp verdi. Ha? Üçüncünü geliyen bütçe. Unge münge koşu vardık. Unge münge koşu vardık. Doğru mu? Şuna kabul oldu. Bettaşın için. O zaman bir kılıp oldu hemen. Hocam ne lazım bu? Allah'ın ki etmiş. Köpek köple gider. Köpek et. O zahpe ye. Ben karim. Zahpe ye. Ben katil ben. Ben o mal var ağzı. Ama çöldü mü sağdı? Pakır der sütçe. O mal yetip koydu ağzı. Ha yetti. O baslaş koydu ben. Şuna kadar. Bu malda ege. Kaptarligi de, taydorligi de bas dege. Hani oz bu, ben özü şahiz, kuruk bakır ya. Doğru. Taş verdi mi? Taş verdi. O neydi verdi böyle? İşte. Verdi, verdi. Verip böyle. Ben oz misal, ben o nakı bilen, o nakı bilen, soruşturayım ben, inesini soruşturayım ben. Kötüge tepki böyle diyor ki. O malda aki yelini de bas dege. İşte. Mal su verişki aparatta, içkardiği aparatta gibi. Doğru, doğru. Doğru, doğru. Bizi kollak kuvvetlap durgenlerge, çüngelere gittik ve rahmeti pulağımız hamelen çavallenge Allah'a barake versin. Ülerenge, tellegen, sigilerzi, beşikers yedip borsun. O genge, sotgenge Allah'a barake versin. Hamelen çorbası Allah'a barake versin. Sağ ol ile selamat ol ile bizi kollak kuvvetlap durgenlerge, çüngelere gittik ve rahmetlerge, başlayısın çıkmasın. Rahmeti pulağımız.